Qadrli obunachilar, hozir men sizlarga mana shuncha kuchuklarni go'shti qanaqa sharoitda saqlanishini ko'rsatmoqchiman. Hurmatli operator, mana 3 tonnalik xolodilnik. Mana buni ichi gradusini ko'rsatamiz. Mana tepada go'shtlari shunaqa saqlanadi. Ichi juda muzday. Mana. Mana shu mana shu go'shtlar bilan boqiladi. Sekin olib mana gradusi hozir -32. -3,5. -3,5 gradusda. Mana Pitomnik Piratdan chempion Superliga Aziya 72 kiloda Pirat. Qora Pirat.